Menga shu balon qutib bering. Man bu ishni tashlaganman. Agar o'xshasa, yana beraman. Voy palakat. Blin, dovdir. O'zingiz hech narsa qilmadimi? Yaxshimisiz? Yaxshiman. Ko'zingizga qarasangiz bo'lardi. Xavotir olmang, mashinangizni o'zim qilib beraman. Faqat sal shoshib o'tirdim-da. Telefon nomeringizni bersangiz, o'zim bo'shab sizga telefon qilardim. Tushunmadim. Nima nomerini oldingiz o'qisi? Mashinani so'rab oldim-ku, qilib berishing kerak-ku. O'shaning uchun oldim nomerini. Tushunarli. Bo'lmasam hamma qizni mashinasini shunaqa urib yuravering. Ya qiyshayma menga, chiroyli gaplar, tushundingmi? Telefoningizni qo'yib, men bilan ham bir mundoq gaplashib o'tiring. Boyatdan beri telefondasiz. Gapiraver, eshitolmadim. Telefonda ishimni qilyapman. Siz oxirgi paytlar o'zgarib qolyapsiz. Nima bo'ldi o'zi, tinchlikmi? Tushunmadim, nima qilyapsan o'zi mandan? Nima uyga kirmasdan ko'chada o'tiribsan? Keldingizmi? Sizni kutib o'tirgandim. Ertaga advokatni tayyorlab qo'y. Ajrashishga ariza topshiramiz. Nima?